beshinchi marhamat bu qoniqish ekan o'n yil davomida talabaning xotini bo'lganimdan men ko'pincha qoniqish his qilmasdim buning asosiy sababi bizning oilamizdagi moddiy ahvolning tangligi edi biz buyoqlari ko'chib ketgan shefti ko'karib ketgan kichkinagina uyda yashagan vaqtimizda hamma pullarimiz o'qishga uyga va oziq ovqatlarga ketardi xudo mening yuragimda ishladi men uning yordamiga juda zor edim va ibodat paytida men barcha istaklarimni hayotimiz va uyimiz haqidagi orzularimni aytardim kun sayin qayta qayta men muammolarim to'g'risidagi qarorlarni unga ishonib hammasini xudo qo'liga topshirar edim ana shunda yana bir ibodat qoidasi paydo bo'ldi agar xudo sizning ehtiyojingizni qondirmasa demak siz bunga muhtoj emassiz yillar o'tdi xudo oilamizning ko'p iltimoslariga sadoqat bilan javob berardi biz xudo va'dasining chin ekanligini his qildik xudovand to'g'ri yurganlaridan o'z ne'matlarini darig' tutmasligiga ishonch hosil qildik u sizni ham bunday ne'matlardan mahrum qilmaydi aziz singillarim oltinchi marhamat bu xudoga ishonch marhamatidir doktor jeyms dobson shunday <imitation> deb yozadi bunga ishonish <imitation> qiyin <imitation> ammo ko'p ayollar o'zlarini hammadan ko'proq tahlikaga solayotgan muammo deb o'zlarini o'zlari juda past baholashlarini aytganlar so'rov o'tkazilayotganlarning ellik foizidan ko'prog'i uchun bu muammo eng asosiysi edi sakson foiz ayollar esa uni birinchi beshlikka kiritganlar bu ayollarga ehtimol siz ham ularning biridirsiz xudoga ishonch juda ko'p yordam bergan bo'lardi men yuragimda ibodatga sadoqatni tarbiyalay boshlaganimda bunday ishonchga ega bo'lganman xudovat uchun bu ishonch išanč o'z o'ziga ishonishdan va mag'rurlikdan ancha yaxshidir muqaddas ruh bizning yuragimizda harakat qilgani sayin xudoga ishonish ko'nikmasi kelaveradi biz ibodat qilganimizda va xudoga manzur yo'lni tanlaganimizda muqaddas ruh bizga xizmat uchun zarur kuchni beradi biz xudo rohat farog'atiga to'lganimizda uning sevgisi va shodligini birga baham ko'rishga qodirmiz muqaddas ruhning o'zgartiruvchi ta'siriga beriluvchan ibodat ayollari singari uning ilohiy mohiyati bizni to'ldirayotganini va boshqa odamlarning yuraklariga quyilayotganini ko'ramiz bundan tashqari ibodat qilmasdan qaror qabul qilmaslik qoidasiga rioya qilsak o'zimiz amalga oshirayotgan hamma narsada ilohiy ishonchni his qilamiz o'zimiz uchun ibodat qilayotgan hodisa yaqinlashganda bu xudo irodasi bilan amalga oshishiga bo'lgan qat'iy ishonch to'ldiradi shuning uchun biz qo'rqmasdan va quvonch bilan unda ishtirok etishimiz mumkin biz xudovandga qayg'u bilan emas balki xursandchilik ila xizmat qilamiz biz xudoning xohishini qo'rquv bilan emas balki shodlik bilan bajaramiz aziz singillarim yettinchi marhamat bu ibodat ila xizmat qilish marhamatidir edid sheferning kitobini o'qiyotib men o'z uz hayotimni o'zgartirgan fikrga duch keldim shu jumladan ibodat bilan bog'liq hayotimni ham muallif mening e'tiborimni ajoyib fikrga qaratdi ibodat voqealar rivojini o'zgartirishga qodir u shunday deb yozgan edi boshqalar uchun iltimos bilan qilingan ibodat ularning hayotlarini o'zgartirib yuboradi xudoning xizmatchisi havoriy pavlus doimo boshqalardan o'zi uchun ibodat qilishini so'ragan chunki havoriy ularning ibodatlariga javoban o'zida o'zgarishlar sodir bo'lishiga ishongan qolaversa pavlos jiddiy qilingan ibodat xuddi muhim xizmat kabi voqealarning rivojini o'zgartirishini bilgan ibodat mohiyatining bu yetuk tushunchasi meni ikkita haqiqatni tushunishga olib keladi birinchidan men ibodatda hayotni o'zgartirishga qodir kuchni qo'lga kiritishga bevosita yaqinlashdim ibodat mening hayotimni o'zgartirishini o'z tajribamdan bilardim ammo boshqalarning hayotichi bu fikr men uchun yangilik edi bu men uchun haqiqatdan uzoqdek tuyulardi ammo edit sheferning ta'kidlashicha hatto men yaqinda yangi masihiy bo'lgan ayol xudoning sirli rejalarida rol o'ynay olishim mumkin ekan u mening ruhan nomukammal ibodatlarim voqealar rivojini qandaydir tarzda o'zgartira olishiga ishonishimga yordam berdi ikkinchidan men ibodat bu xizmat ekanligini bildim bu esa men uchun muhim edi o'sha vaqtda men ikkita yosh bolam bilan uyda o'tirardim va o'zimni jamoatdan ajralgandek his qilardim men ayollar uchun tashkil qilingan turli mashg'ulotlarga va jamoat tadbirlariga bora olmasligimdan garchi mening o'rnim uyda ekanligini tushunsamda juda qattiq iztirob chekardim lekin ibodat xizmat ekanligini bilib men o'zimni foydasiz va keraksiz degan fikrdan xalos bo'ldim ketrining yozuv daftarchasi men uchun ibodat xizmatining boshlanishiga turtki bo'ldi men unda jamoat xizmatchilarining menga tanish missionerlarining ismlarini yakshanba maktabining muhtojliklarini yoza boshladim men bu muhim ibodat xizmati orqali xudo bilan qo'shilganimda yuragim samolarga parvoz qilardi hozir ibodat bizga beradigan barcha marhamatlarni sanab o'tishning vaqti emas o'rni ham emas men ulardan faqat bir nechtasi haqidagina so'zlab o'tdim ammo men ishonamanki siz xudo oldida tiz cho'kkaningizda va o'zingizda ibodatga sodiq yurakni tarbiyalay boshlaganingizda siz xudovandning qanchalar muruvvatli ekanligini anglab olasiz ha ammo qanday qilib deysizmi biz qanday qilib o'zimizda ibodatga muhabbatni tarbiyalay olamiz va ibodatga bag'ishlangan hayotga hamroh bo'ladigan marhamatni olishimiz mumkin mana bir nechta maslahatlar ibodat yo'liga kirib ibodat kundaligini yuriting unga xudoga iltimoslaringizni va uning javoblarini yozib boring har kuni ibodat muloqoti uchun muayyan vaqt ajrating va nimadir hech nimadan yaxshiroq ekanligini esda tuting oz ozdan boshlang va katta o'zgarishlarni kuting doimo va qayerda bo'lmang hamma joyda xudo bilan birga bo'lishdan huzurlanib ibodat qiling boshqalar uchun shu jumladan dushmanlaringiz uchun ham albatta ibodat qiling ibodat xizmatiga jiddiy munosabatda bo'ling aziz singillarim sizning yuragingizning javobi nima albatta hammamiz xudo bilan o'zaro munosabatlarimiz biz uchun hammadan muhimroq bo'lishini xohlaymiz men shuni bilamanki siz ham men kabi xudoning muattar hidlaridan sizning yo'lingizda uchraydigan hamma birodarlar bahramand bo'lishi uchun u bilan yaqin munosabatda bo'lib yashashni xohlaysiz siz itoatkor yurak bilan ibodat qilishga kirishganingizda shu narsa sodir bo'ladi demak aziz dugonam sizning hozir qayerdaligingiz muhim emas o'z vataningizdami yoki begona yurtdami ko'rgazmadami yoki kasalxonadami mashinadami yoki nogironlar aravachasidami o'z xonangizda yolg'izmisiz yoki minglab odamlar orasidamisiz siz baribir xudo bilan ibodat orqali birlasha olasiz shuningdek siz unga murojaat qilishingiz va dadillik bilan qudratli xudovandimizdan boshqa juda ko'p odamlarning hayotlarida ham o'zgarishlar qilgin deb so'rashingiz mumkin bu imkoniyatga jiddiy munosabatda bo'lishingiz uchun men siz uchun ibodat qilaman endi esa mana bu muammoni o'ylab ko'ringchi siz besh daqiqalik ibodat ham mening hayotimni o'zgartirishga qodir deb hisoblaysizmi u shunday qila oladi xudo bilan birga bo'lish bizning e'tiqodimizni mustahkamlaydi har qanday yukdan xalos qiladi uning hamma joyda hoziru nozir ekanligini eslatadi va hayajonlanmaslikka o'rgatadi aynan shu yo'lni xudo o'zi bilan muloqot qilish uchun bizga belgilab berdi agar siz uning taklifini qabul qilsangiz u sizning yuragingizni va hayotingizni o'zgartiradi oltinchi bob itoatkor yurak men doimo qizlarimning katta bo'layotganliklarini va mustaqil ish qilayotganliklarini zavqlanib kuzatardim endi ular ulg'ayib alohida yashayaptilar ular o'zlarining hayotlarini qurishlari uchun mendan yetarlicha omillarni olganliklariga umid qilishdan o'zga choram yo'q ularning e'tiqodi butun uy bekaligidan yaxshi xabardor pazandalikni joyiga qo'yadilar ammo bir kuni kechqurun men bunga shubhalanib qoldim bir necha yildan beri ketrin bizning jamoatimizdan bo'lgan bir qiz bilan bir uyda ijarada turardi ularning har biri aniq belgilangan kuni butun guruh uchun kechki ovqat tayyorlashlari kerak edi lekin u pol bilan uchrasha boshlagandan so'ng yoshlar oqshomni bizning uyimizda jim va men bilan o'tkaza boshladi bir kuni shunday kechalarning birida ketrin mening eski retseptlarimdan biri bo'yicha shokoladli shirinlik tayyorlamoqchi bo'ldi bu shirinlik uzoq vaqtgacha oilamizning eng sevimli shirinligi edi va doimo ko'p miqdorda tayyorlanardi biz bunday shirinliklarni hech bo'lmaganda bittasini bir stakan sovuq sut bilan tatib ko'rishni jon jon deb ko'rardik nihoyat har birimiz hali sovib ulgurmagan pishiriqdan katta bo'lakni oldik biroq shirinliklardan bir marta tishlab ko'rib ikkinchi bor tishlashni xohlamay qoldik pishiriqda nimadir yetishmas edi ketrinni xafa qilishni istamay biz ha bu pishiriqning mazasi sal boshqacharoq chiqibdi yoki ha undan juda yaxshi hid kelyapti yoki o ketrin shirinlik uchun senga rahmat kabi so'zlarni aytdik nihoyat men qizimdan xamirga barcha kerakli mahsulotlarni solganmiding deb so'radim u g'urur bilan shunday deb javob berdi e ha men tuz solmadim chunki u zararli bu pishiriqni tashlab yuborishga to'g'ri keldi chunki unda faqatgina bir choy qoshiq tuz yetishmasdi bu esa shirinlikni bemaza qilgandi pishiriq xuddi biz xohlaganimizdek chiqishi uchun unga kerakli bo'lgan mahsulotlarning barchasini solish talab etiladi bizning ruhiy hayotimiz ham shunday agar biz xudoga yoqadigan ayol bo'lishni xohlasak uning tarkibiga kiradigan muayyan narsalar bo'lishi kerak biz xudoga uning kalomiga va ibodatga sadoqat haqida aytib o'tdik lekin yana bir narsa borki u bizga xuddi pishiriqqa solinadigan tuzdek zarur bu itoatkorlikdir xudo o'ziga itoatkor uning amirlariga quloq tutadigan ya'ni mo'min yurakka muruvvat ko'rsatadi ikkita turli yurak, yurak mavjud bu kitobning xudoga manzur ayol degan nomi xudoning shoh davudga bergan tavsifidan olingan men ko'nglimdagidek bir odamni shay o'g'li davudni topdim deydi xudovand muqaddas kitobda xudo nomidan gapirib payg'ambar për shamuil shaulni isroil shohini xudoning amrini bajarmaganlikda aybladi biz 1 shohlar kitobida qayta qayta shaul o'zi uchun xudo belgilagan chegaralarni buzganligi haqida o'qiymiz ba'zi hollarda u boshqacha itoatsizlikni namoyon qilgan u e'tibor bilan qurbonlik keltirish haqidagi amrlarni bajargan ammo eng muhim bir qurbonlikni chin yurakdan itoat etishni bajarmagan shaul payg'ambar xudoga va uning qonunlariga e'tiborsizlik qilgan oxir oqibatda xudo amrining navbatdagi jiddiy buzilishidan so'ng xudo shaulning huzuriga samuilni shunday xabar bilan yuboradi endi sening shohliging uzoqqa bormaydi egam o'z ko'ngliga mos bittasini topdi mening xalqimni sen boshqarasan deb o'shani tayinladi chunki sen egamning amriga itoat qilmading rabbiy shunday deydi sening shohliging o'z nihoyasiga yetdi men juda uzoq vaqt sening isyonkor va qaysar yuragingga chidab keldim endi esa menga xizmat qila oladigan taqvodorni topdim sening taxtingni egallaydigan bu odamda ziyrak va itoatkar yurak mavjud u mening amirlarimni mening istaklarimni va mening irodamni bajaradi bu yerda biz ikkita har xil yurakni ko'ramiz dovudning yuragi va shavul payg'ambarning yuragi dovud butun borlig'i bilan xudoga itoat qilishga tayyor edi shovul esa qurbonlik qilishni nomigagina bajarish bilan kifoyalanardi dovud xudoga xizmat qilardi shovul esa o'ziga xizmat qilib hamma narsani o'ziga xohlaganidek bajarardi dovud xudo irodasini bajarishning tashvishini qilardi shovul esa o'z xohishlarining bajarilishi haqida qayg'urardi dovudning yuragi xudoga qaratilgan edi shovulning yuragi esa o'ziga dovud har doim ham xudoga itoat etmagan bo'lsada unda xudo nazarida uni yuksakka ko'taradigan narsa xudoga sodiq yurak bor edi aksincha shovul esa xudoga doim ham sodiq emasdi u ba'zi ba'zida xudoga sadoqat ko'rsatardi dovud jismonan kuchli odam va jasur jangchi sifatida mashhur bo'lishiga qaramasdan u itoatkorlik bilan xudoga suyanar undan umid qilar va doimo shunday der edi xudovand nurim va najotkorim hayotim qurbonidir shovul esa mag'rur edi u faqat o'ziga o'zining aqliga donishmandligiga muskullarining kuchiga ishonardi ularning har biriga xudo isroilni boshqarish imkoniyatini berdi ammo ularning yo'llari ayri tushdi shovul xudodan yuz o'girdi dovud esa yanada ko'proq xudovandga yaqinlashaverdi shovulning yuragi xudo irodasiga befarq edi ayni paytda esa dovud doimo xudoga itoatkor edi ular xuddi ikkita turli musiqachilar kabi edilar biri pianinoga o'tirib zo'r ba zo'r tiringlatadi boshqasi esa mehnatsevar mas'uliyatli tirishqoq o'quvchi u soatlab musiqa asbobi oldidan ketmaydi birinchisi tushunib bo'lmaydigan uyg'un bo'lmagan va paydo bo'lmasdan yo'qolib ketadigan tovushlar chiqaradi boshqasi esa odamlarga o'rgatadi ularni to'yintiradi va mukammallashtiradi u qudratli xudo bilan ajoyib uyg'unlikka kirib ularning yuraklarini osmonlarga yuksaltiradi shoulning qo'shig'i uning xudo oldida yurishi nomukammal va g'ayri ixtiyoriy bir narsadir dovud esa isroilning xush ovoz xonandasi xudoga sadoqatli sevgi va to'la itoatkorlikning eng sof musiqasini taklif qiladi chindan ham u xudo ko'nglidagidek odam edi ha qanday qilib xudo ko'nglidagi odam bo'lish mumkin deysizmi biz xudoga sadoqat ko'rsatar ekanmiz qanday qilib dovudning misoliga rioya qila olamiz xudo bizda itoatkor yurakni tarbiyalashi uchun biz o'zimiz nima qilishimiz kerak parvardigor irodasini bajarishga bag'ishlangan yurak xudoga bag'ishlangan hayotning muhim tarkibiy qismidir xudo bizni o'z yuragimiz haqida g'amxo'rlik qilishga chaqiradi biz ilgari aytib o'tganimizdek xudo bizga shunday amr qiladi bor kuching bilan qalbingni asra chunki u hayot bulog'idir bu hayot yo'lidan yurar ekanmiz biz o'z so'qmoqlarimizni to'g'rilashimiz kerak ko'zlarimiz to'g'riga qarasin nigohlarimiz oldinga qaratilgan bo'lishi kerak biz o'ngga ham chapga ham og'may yovuzlikdan uzoqlashib xudo belgilab bergan mustahkam yo'ldan yurishimiz lozim xudo itoatkor hayot uchun mening yo'llarimdan qat'iy rioya qilib borishingiz uchun sizning yuragingiz juda muhim ahamiyatga ega deydi agar biz o'z yuragimizni asrasak agar diqqat bilan uni kuzatib borsak shunda bizning hayotimizda bo'lib o'tadigan hamma voqealar bizning barcha ishlarimiz xudo yo'llariga muvofiq bo'ladi xudo irodasiga sezgir yurak itoatkorlik hayotiga olib keladi hayot orqali sinalgan maslahatlar sizga xudo yo'llaridan toymasligingizga yordam bersin diqqat e'tiboringizni hamma narsadan adolatli yo'l tutishga qarating xudo dovudning yuragiga nazar solganda u bizda ko'rishni xohlagan narsani uning irodasini bajarishni istovchi yurakni ko'rdi sevuvchi yurak doimo xudo kalomida va ibodatda uni izlaydi doimo sergak bo'ladi va kuzatadi har doim ham xudo istaklarini bajarishga tayyor bo'ladi ana shunday yurak yumshoq va tirishqoq haqiqatni yaratishga qaratilgandir ammo qaysi harakatlaringiz to'g'ri bo'lishini bilmagan vaziyatda o'zingizni qanday tutishingiz kerak yuragingiz adolatli yo'l tutishni xohlaydi lekin siz nima adolatli ekanligini hali bilmaysiz birinchidan bir ishni qilishdan avval xudoning boshqaruvini so'rang va nima qilishingiz kerakligini bilib oling ibodat qiling fikrlang muqaddas yozuvni tekshirib ko'ring tajribaliroq masihiylardan maslahat so'rang agar kimdir sizdan to'g'riligiga ishonchingiz komil bo'lmagan narsani qilishni so'rasa unga men buni o'ylab olishim kerak keyinroq javobini beraman deb ayting toki o'zingiz qo'ymoqchi bo'lgan qadamning to'g'riligiga ishonch hosil qilmaguningizcha hech narsa qilmang bundan tashqari muqaddas yozuvning quyidagi parchalarini qayta qayta o'qib chiqing bizga shunday deyilgan har ishingda egamizni e'tirof et shunda u yo'llaringni to'g'irilaydi bu bitta va'da shuningdek biz quyidagilarni ham bilamiz agar sizlardan biror kishining hikmati kamlik qilsa hammaga samimiyat bilan tana qilmasdan beruvchi xudodan so'rasin xudo unga beradi bu boshqa vada yana shuningdek quyidagi muqaddas oyatlarga amal qiling shunday qilib kim xayrli ish qilishni bilsayu uni amalda qilmasa gunoh hisoblanadi xudoga to'g'ridan to'g'ri təğrə shunday deb ayting men gunoh qilishni istamayman shuning uchun nima adolatli nima to'g'ri ekanligini bilishni xohlayman siz to'g'ri yo'l tutayotganingizga ishonch hosil qilishingiz uchun xudo sizni o'z yo'liga boshlasin natijasi qanday bo'ladi o'zingiz shubhalanayotgan ishni hech qachon qilmang shubhalangan vaqtingizda siz gunoh qilasiz 7 bob gunoh qilmaslik uchun to'xtang hatto agar bir soniyadan ham kamroq vaqt davomida xudoga yoqmaydigan narsani o'ylagan va qilgan bo'lsangiz darhol to'xtang shu tarzda siz yuragingizni xudo ovoziga sezgir bo'lishga o'rgatasiz faqat to'xtang agar siz safsata sotayotgan bo'lsangiz jim bo'ling agar miyangizda qandaydir yomon fikrlar paydo bo'lsa ularni chiqarib tashlang agar yuragingizda g'azab paydo bo'layotgan bo'lsa uni o'chiring agar siz nasihat hisoblanmagan gapni gapirayotgan bo'lsangiz gapirishdan to'xtang agar siz ha deb aytgan bo'lsangizu yuragingizda tahlika bo'lsa to'xtang agar siz o'zingiz uchun kutilmagan tarzda rivojlanayotgan vaziyatga tushib qolgan bo'lsangiz to'xtang va nari keting bunday vaziyat har birimizga ma'lumdir ular har kuni yuz beradi sizning ularga qanday munosabatda bo'lishingiz yuragingiz qa'riga berkitilgan narsalarni namoyon qiladi gunoh sizni egallab olmasdan oldin biron gunoh ish qilishdan o'ylashdan va gapirishdan to'xtang gunohdan yuz o'giring Yura qaratin, charlain, uçun, tukilgen, o'z yuragingizni xudoga qarating va uning yo'liga qayting xudoni yordamga chorlang siz vasvasani yenga olishingiz va xavfli yo'ldan qaytishingiz uchun u sizga kuch beradi har qanday gunoh uchun tavba qiling masih xochda to'kilgan o'z qoni bilan bizning gunohlarimizni yuvdi shuning uchun biz kechirilganmiz biz faqat gunohlarimiz kechirilganligini bilsak bo'ldi ammo biz baribir gunoh qilishni davom ettiraveramiz shunday qilib men xudo kalomiga qarshi biron bir ish qilganimda buni tan olaman bu noto'g'ri bu gunoh men buni qilmasligim kerak edi oxir oqibatda agar gunohimiz yo'q desak o'zimizni o'zimiz özümüz aldagan bo'lamiz va ko'nglimizda haqiqat bo'lmaydi demak men gunohni gunoh günağ deb atayman va shunday qilib o'z yuragimni xudo ruhiy qarashlariga javob berishga o'rgataman agar biz gunohlarimizni shu yesinda e'tirof etsak xudo gunohlarimizdan o'tadi va bizni har turli nohaqlikdan forig qiladi chunki u o'z so'zida sodiq va adolatlidir biz qanchalar tez tavba qilsak shuncha yaxshi bo'ladi gunohimiz uchun tavba qilganimizda biz albatta gunohdan voz kechishimiz kerak xudo kalomi bizni ogohlantiradi o'z gunohlarini yashirgan yutuqqa erishmaydi ularni tan olib voz kechgan marhamat topadi qachonlardir ruhoniyga men o'z qo'shnimnikidan pichan o'g'irladim degan dehqonga o'xshab qolmang ruhoniy undan sen qancha pichan o'g'irlading deb so'raganda dehqon de shunday javob qilibdi hozirgacha yarmini o'g'irladim ammo hammasini olaman bu kuni kechasi uning pichan xonasiga borib qolgan pichanni ham olib ketmoqchiman odamlar bilan o'z munosabatlaringizni tuzating gunohga tavba qilish bizning xudo bilan munosabatlarimizni yaxshilaydi ammo agar biz insonni xafa qilgan bo'lsak biz undan kechirim so'rashimiz kerak biz shu odam oldida qilgan ishimizning noto'g'riligini tan olishimiz kerak aynan ana shu ishni men ham jamoat xo'rida birinchi marta qo'shiq aytgan tongimda qilishim kerak edi bir ayol o'sha kuni mening oldimga keldi va so'radi siz bizning yangi bolalarimizdanmisiz men negadir to'satdan shunday javob berdim men sizning yangi qizlaringizdanman men shu so'zlarni aytganim zahotiyoq vijdonim qiynala boshladi ammo xuddi shu payt biz kuylash uchun sahnaga xudoga xizmat qilishga chiqayotgan edik men bebaho iso haqidagi ajoyib bu madhiyalarni qiyinchilik bilan kuyladim oqibatda men kechirim so'rash uchun xo'r xonasiga ge qaytib keldim men o'zim ranjitgan ayolni kutib turdim va unga men sizga qo'pollik qildim sizga shunday qo'pol javob berganimdan afsusdaman iltimos meni kechiring deb aytdim itoatsizlik bilan qilgan gunohimiz xudoga xizmat qilishdan bizni to'xtatib turishi shaytonga yoqadi biz gunoh qilib osongina umidsizlikka tushamiz tuyg'ularimiz xudo ortidan borishimizga to'sqinlik qilishga imkon beramiz ha xudo bizni kechirganini bilamiz biz o'zimizning noto'g'ri qilmishimizga nuqta qo'ydik gunohimizni tan oldik va tavba qildik yaramas fikrlarimizdan va qiliqlarimizdan voz kechdik vaziyatni tuzatdik va baribir o'zimiz o'zimizga men qanday qilib shunday ish qildim deb o'ylaymiz men shunday qilishim mumkinmi mü? men noloyiqman men xudoga xizmat qila olmayman bunday holatlarda biz xudo kalomining boshqa haqiqatiga murojaat qilishimiz kerak u bizni qayta jonlantiradi poklaydi mustahkamlaydi va o'zining yo'liga qaytaradi xudo bizni o'z gunohiga tavba qilganlarni va kechirilganlarni ruhlantiradi u bizni o'tmishni unutib oldinga intilishga maqsadga yetishishga undaydi xudo bizni iso masih orqali oliy maqsadga chorlaydi biz o'z gunohimizni tan olganimiz va xudo ketidan borib undan voz kechganimiz va o'z xatolarimizni tuzatganimiz zahotiyoq biz o'tmishni unutishimiz va yo'lda davom etishimiz kerak aziz ayollar sizning yuragingiz holati qanday shunday qilib biz kitobning birinchi qismini nihoyasiga yetkazdik o'z yuragimiz haqida bilib olganlarimiz bizga keyingi qismda hikoya qilinadigan xudo yo'llaridan borishimiz uchun qaror qilishimizga yordam beradi kundalik hayotimizning boshqa tomonlarini tekshirishga tayyorlanaylik biroq bizning xudo bilan o'zaro munosabatlarimiz mavzusini yopishdan ilgari o'z yuragimizni tekshirib ko'rishimiz kerak itoatkorlik bu bir toshdir agar biz uning ustiga oyoq qo'ysak xudo ketidan borish va unga ma'qul bo'lish yo'liga tushamiz bu tosh ustiga ishonch bilan oyoq qo'ying chunki keyinchalik bu sizga xudo chaqirig'iga javob berishingiz uchun yordam beradi demak yuragingizni xudoga to'la berdingizmi tekshirib ko'ring xudoga siz o'z irodangizni topshirdingizmi va uni xudo o'g'li xochining tagiga qo'ydingizmi xudo sizning yuragingizga qaraganda siz unga itoat qilishga tayyor ekanligingizni ko'ra oladimi shavul payg'ambar davrida xudo <xoda> o'ziga itoatkor uning har qanday amrini bajaradigan qalbni qidirayotganligini aytadi sizning yuragingiz haqida shunday deyish mumkinmi xudo <xoda> istaklari sizning ham istaklaringizmi xudo <xoda> yo'llaridan qat'iy boryapsizmi uning ketidan qadam ba qadam asl ma'noda unga yopishib boryapsizmi tavba qilishni talab qiladigan sizga eski yo'llaringizdan qaytib itoatkorlik yo'liga tushishingiz haqida gapiradigan qilmishlaringizni ko'rsata olasizmi agar shunday bo'lsa hoziroq to'xtang itoatkor emasligingizni tan oling gunohingiz uchun tavba qiling undan voz keching keyin xudo yo'liga go'zallik xotirjamlik va quvonch yo'liga qayting agar siz xudo xohlagan narsani istasangiz u sevgan narsani yoqtirsangiz o'zingizni uning qudratli qo'li ostida kamtar tutsangiz unda siz haqiqatdan ham xudoga <hiduaya> ma'qulsiz sakkizinchi bob xizmat qiluvchi yurak bu voqea kuz faslining bir kunida oklahoma shtatidagi universitetda yuz berdi tushlikdan so'ng birinchi ma'ruzamga shoshib ketayotgan edim men uni yana ko'rib qoldim meni ko'rgach u jilmaydi har dushanba chorshanba va juma kunlari bizning yo'llarimiz kesishardi biz, biz ikkalamiz ham mashg'ulotga shoshilar edik uning ismi jim jorj u paytda men uning ismini bilmas edim juda kelishgan aqlli yigit edi menga uning jilmayishi juda juda yoqardi chamasi u ham menga e'tibor qilgan shekilli chunki tez orada ikkovimizning umumiy do'stimiz bizni uchrashtirdi va tanishtirib qo'ydi bu bir ming to'qqiz yuz oltmish to'rtinchi yilning noyabr oyida yuz berdi muqaddas valentin bayrami kunida biz nikohdan o'tdik bir ming to'qqiz yuz oltmish beshinchi yilning birinchi iyunida esa birinchi talabalik ta'tilimizda to'yimiz bo'lib o'tdi o'sha paytdan beri o'ttiz bir yil o'tdi va men bu juda ajoyib baxtli yillar bo'ldi deb aytgim kelardi biroq bunday dey olmas edim gap shundaki biz jim bilan hayotimizni xudosiz boshladik demak bizning nikohimizda qiyin paytlar bo'lgan turmushimiz boshidanoq bizda turli kelishmovchiliklar yuz bera boshladi biz, biz bahslashardik bir birimizga noroziligimizni bildirardik shuning uchun ham vaqtimizni qandaydir ishlarga do'stlarimizga qiziqishlarimizga aqliy qiziqishlarimizga sarflardik hatto ikkita farzandimiz ham har birimiz his qilayotgan bo'shliqni to'ldira olmasdi biz xudoning muruvvati bilan masihiy oila bo'lganimizda nikohimizning g'am va tashvishli sakkiz yili o'tgan edi endi masihiy oilamizning boshlig'i masih qo'llanmasi esa muqaddas kitob bo'ldi biz hayotimizni iso masihga berdik va bu bizning yuraklarimizda juda katta o'zgarishlar yaratdi ammo xudo qanday qilib bizning nikohimizni o'zgartirishi mumkin bizning har birimiz masihda yangi hayotni qo'lga kiritdik ammo biz o'zimizning er xotinlik munosabatlarimizda demak butun uyda ham sezilib turadigan keskinlikni nima qila olardik men xudo ko'nglidagidek ayol rafiqa va ona bo'lishim uchun ko'p narsani o'rganishim kerak edi baxtimizga men isoni o'z xaloskorim deb ataganimdan so'ng tez oxrada qo'limga bir kalendar tushib qoldi unda muqaddas kitobni o'qish rejasi bor edi bir ming to'qqiz yuz yetmish to'rtinchi yil birinchi yanvardan boshlab men muqaddas yozuvni ana shu reja bo'yicha o'qiy boshladim uni o'qish jarayonida men pushti rang marker bilan ayol sifatiga taalluqli joylarini belgilab qo'yardim sizga ham xuddi shunday qilishni tavsiya etaman o'sha kundan boshlab xudo mening yuragimni o'zgartira boshladi birinchi yanvarda shunday qilib o'qishning birinchi kuni men o'zimning masihiy ayol sifatidagi vazifamning birinchi tomoni haqida bilib oldim men jimga xizmat qilishim kerak men quyidagi so'zlarni pushtarang marker bilan belgiladim odamning yolg'iz bo'lishi yaxshi emas unga munosib sherik yarataylik keling hozir birgalikda xizmat qilishga da'vat etilganlar haqida gaplashaylik xudo ko'nglidagidek ayol turmushga chiqqanmi yoki yo'qmi bundan qat'iy nazar bu o'zida xizmat qilish ruhini tarbiyalaydigan ayol isoning izidan yurish yuragimizning holatiga xususan yuragimiz xizmat qilishga tayyorligiga doimiy e'tiborni talab qiladi zero inson o'g'li ham o'ziga xizmat qildirish uchun emas balki o'zi xizmat qilish va o'z jonini fido qilib ko'plarni qutqarish uchun kelgan deb yozilgan muqaddas kitobning matto bo'limida bu xizmat uyda oilada agar biz oilali bo'lsak eng avvalo turmush o'rtog'imizga yo'naltirilgan bo'lishi kerak xudo ayolning oldiga o'z erining yordamchisi bo'lish vazifasini qo'ydi shuning uchun xudojoy xotin bo'lish yo'lidagi birinchi qadamim bu xudo menga erimning yordamchisi bo'lishni amr qilganini tushunganim bo'ldi ibtidoning ikkinchi bob o'n sakkizinchi oyatida uchraydigan yordamchi so'zi ostida nima nazarda tutilgan turmush o'rtog'im jimdan vaqtincha ki, muqaddas kitobni o'rganish bo'yicha qo'llanmalarni oldim va ularni o'qib chiqdim shunda men yani, bunday vaziyatda eri bilan uning mas'uliyatini baham ko'radigan uning muhtojliklariga sevgi va ishonch bilan javob beradigan erining xudo fikrlarini bajarishdagi harakatlarida u bilan birlashadigan odam ayol kishi ekanligini bildim en ortland bizni erlaringiz bilan bir komanda bo'linglar deb chorlaydi bunday munosabatlar er xotinlar orasidagi har qanday raqobatga yo'l qo'ymasligini u bizga ko'rsatadi en ortland bunday hamkorlik haqida gapirib xotin doimo eriga yordam ko'rsatish uchun undan biroz orqada bo'lishi kerakligini ta'kidlaydi ayol shunday deb yozadi men reyni yugurish yo'lidan siqib chiqarish niyatida u bilan musobaqalashib u bilan yonma yon yugurishni xohlamayman men unga dalda va ishonch g'ayrat berib undan keyinda yurishni afzal bilaman men yaxshi yordamchi bo'lganimdagina yaxshi rafiqa va yaxshi masihiy ayol bo'lganimni ro'yi rost ayta olaman menga xudo tomonidan erimning yordamchisi bo'lish vazifasi berilganligini tushunish mening ko'zimni ochdi xudoning maqsadlariga muvofiq men jim bilan raqobatlashmasligim kerak men doimo undan orqada bo'lishim va uni qo'llab quvvatlashim kerak u g'alaba qozonishi kerak men esa unga g'alaba qilishda yordam berishim lozim amerika qo'shma shtatlari prezidenti doet ezenheyrning rafiqasi haqida o'qib yordamchi bo'lish nima ekanligini tushundim julia nekson ezenher shunday deb eslaydi meymi mening vazifam erimni ruhan qo'llab quvvatlashda deb bilardi u o'zi oldinga chiqishiga qiziqmas edi u eng avvalo doimo o'z erining orqasida turadigan ayol mening mavqeyim bu ayk deb g'urur bilan ayta oladigan ayol bo'lgan edi odamning o'zida xizmat qilish ruhi bo'lishi ayniqsa mening rafiqalik vazifamda qanchalar muhim ekanligini tushunganimda va'da ibodatini yozdim yuragimda birinchi o'rinni jimga berish o'zim esa doimo unga yordam berish maqsadida tayyor turishim uchun bir qadam orqaga chekindim o'sha kundan va o'sha ibodatdan boshlab men hayotimni jimga xizmat qilishga bag'ishladim bu hayot yigirma yildan buyon davom etib kelmoqda ha mening ishim juda ko'p ammo mening asosiy va kundalik ishim jimga yordam berish u bilan mas'uliyatni o'rtoqlashish uning muhtojliklariga javob berish birgalikdagi hayotimizga taalluqli xudo maqsadlarini bajarishga intilishida butun yuragim bilan unga qo'shilishdir ana shunday nuqtai nazar bo'yicha xizmat qilish xizmatning shunday ruhi xuddi masih boshqalarga xizmat qilgandek ularni o'zidan yuqori qo'ygani singari men ham o'zimni odamlarga ayniqsa o'z erimga xizmat uchun bag'ishlashimga yordam beradi to'qqizinchi bob ha ammo qanday qilib deysizmi biz o'zimizda qanday qilib xizmat qilishga bag'ishlangan odamlarga xizmat qilishda masihga taqlid qilishga qodir yurakni tarbiyalashimiz mumkin deysizmi xudo ayolning yuragida eriga sodiqlik bilan xizmat qiluvchi yurakni tarbiyalashi uchun rafiqa nima qilishi kerak deb o'ylayapsizmi quyidagi maslahatlarni ko'rib chiqaylik birinchidan eringizga yordam berish majburiyatini zimmangizga oling siz yordamchi bo'lishni xohlaysizmi eringizga xizmat qilib o'zingizga martaba orttirishni istaysizmi buni o'zingiz hal qilishingiz mumkin agar siz shunga qaror qilsangiz siz ehtimol o'z va'da ibodatingizni yozishni xohlarsiz shu ibodatning so'zlari sizning eringizga yordam berish u bilan bir komandada bo'lish va eringizga yordamni hayotingiz mazmuniga aylantirish istagingizni aks ettirsin xudoga manzur bir ayol o'z eriga yordamchi bo'lish qarorini yelkasidagi eski xatolar yukini uloqtirish bilan hayotiga tadbiq qila boshladi men erimdan xudodan kechirim so'rashim kerakligini tushundim men xudo kalomini bizning nikohimizda qo'llashdan boshlashim kerak edi shuni anglab u ayol o'z yuragida xizmat qilishga sodiqlikni tarbiyalay boshlabdi ikkinchidan aziz ayollar biz butun e'tiborimizni erimizga qaratishimiz kerak xudo biz xotinlar o'z kuchimizni erimizga uning mashg'ulotlariga uning maqsadlariga uning majburiyatlariga qaratishimizni xohlaydi men buning qiyinligini bilaman chunki bizning ma'naviy tabiatimiz doimo men birinchiman deb qichqiradi ammo xudo erimizga sen birinchisan deyishimizni bizdan istaydi shunday qilib vaqti vaqti bilan o'zingizdan kim birinchi deb so'rab turing mana bir amaliy usul e'tiborimni turmush o'rtog'im jimga va uning majburiyatlariga qaratishim uchun menga yordam beradi bu usul shundan iboratki erimga har kuni quyidagi ikkita savolni beraman men sen uchun nima qilay va men qanday qilib bugun senga o'z vaqtingdan mazmunni foydalanishing uchun yordam bera olaman ehtimol sizni eringizning talablari haddan ortiq bo'lishi va ularni bajarish ko'p vaqtni olishi xavotirga solar ammo bu savolni men birinchi bor jimga berganimda u mendan o'zining yaxshi ko'rgan sport kostyumiga tugma tikib berishimni so'radi faqat shugina xolos nina va ip olib bu tugmani tikish va turmush o'rtog'imni birinchi raqamli odam qilish men uchun hech ham qiyin emasdi ammo ba'zida iltimoslar ancha katta bo'ladi jim qutqarish armiyasi otryadi bilan germaniyaga ketishidan bir hafta oldin men erimdan juda ko'p xuddi shunday jiddiy talablarni eshitdim kunlarim shoshilinchda yugur yugur bilan o'tardi arxivga borib vasiyatnomani tug'ilganlik va nikoh to'g'risidagi guvohnomalarni olib kelishim tish doktoriga borishim qon guruhini aniqlashim elektron pochtani ulashim uyni tartibga keltirishim garov xatlari va pasportlarni rasmiylashtirishim kerak edi bularning hammasini kitobimni topshirishim muddati yaqinlashganda qilishim kerak edi lekin mening ikki savolimga jim bergan javoblar yoqmasa ham men baribir hayotimda xudodan keyingi asosiy o'rinni erim egallashini va u bu haqda bilishini xohlardim oxir oqibatda xudo belgilagan mening vazifam erimga yordam berib uning hayotini yengillashtirish bo'ldi agar siz turmushga chiqmagan bo'lsangiz unda o'zingizda masih misolidagi xizmat qilish ruhini yaqinlaringizga yordam berib tarbiyalashingiz mumkin odamlarga xizmat qilganingizda siz xudoga manzur bo'lishga urinasiz va atrofingizdagi odamlarga masih siymosini ko'rsatasiz aziz ayollar o'zingizdan bu ishim mening erimga yordam beradimi yoki xalaqit qiladimi deb so'rang bunga oddiy bir misol keltirishimga ruxsat bering eringizning boshlig'i uni xizmat safariga jo'natyapti siz esa uni ketishini istamay norozilik bildirasiz va arazlaysiz siz unga yordam beryapsizmi yoki xalaqit beryapsizmi eringiz orqali o'z qilmishlaringizni aniq ko'ra oladigan zarrabin ya'ni lupa bo'lib ana shu oddiy savol siz uchun xizmat qiladi mening qahramonlarimdan biri rud grem voischi billi gremning xotinidir mening erim seminariya talabasi va jamoat boshqaruvining to'la huquqli a'zosi bo'lganda buning ustiga missiyamiz qavmboshisi bilan ko'p sayohatlarga ketganda men qo'limga tushgan ruf grem haqidagi kitoblarning barchasini o'qiy boshladim uning mashhur eri yilda o'n oylab uyda bo'lmaganligi sababli men uyda tez tez bir o'zi qoladigan bir ayoldan ko'p narsani o'rgandim uning oqlona maslahatiga quloq tuting biz o'zimiz mahrum bo'lgan narsalar uchun qayg'urmaslikka va bor narsalarimizdan samarali foydalanishga o'rganishimiz kerak xuddi menga o'xshagan bu ayolning nasihati meni turmush o'rtog'im jim safarga tayyorgarlik vaqtida uning eng yaxshi yordamchisi bo'lishimga kamroq norozilik bildirish va arazlamaslikka o'rgatdi yana bir misolni keltiraman eringiz sizga oilaviy byudjetingizning tang ahvolda ekanligini aytdi ammo hoziroq siz nimanidir sotib olmoqchisiz va o'z fikringizda qat'iy turibsiz menga ham bunday vaziyat tanish o'n yildan ortiqroq vaqt davomida biz kichik uyda yashadik va nihoyat uni ta'mirlash vaqti keldi men juda xursand edim shu yillar davomida menga ajoyib kamin yetishmas edi mana endi uni qurish vaqti kelgandi ammo jim olingan qarz kamin o'rnatishga yetishmasligini menga tushuntirdi men esa uyimizda kamin bo'lishini juda xohlardim shuning uchun men kamin oldida qanday ajoyib kechalarni o'tkazgan bo'lar edik va yana sen faqat tasavvur qilib ko'r agar bizda kamin bo'lganda edi biz uning ichiga bir nechta tarashani tashlab uning yonida kechki ovqatni yerdik deganga o'xshagan gaplarni aytdim keyin men o'zimdan so'radim liz sen hozir eringga yordam beryapsanmi yoki xalaqit beryapsanmi va shu zahotiyoq javob berdim o'sha kuni xudo mening qanday janjalkash xotin ekanligimni o'zimga ko'rsatdi shundan so'ng men endi hech qachon erimga kamin haqida eslatmaslikka xudo oldida so'z berdim men bu va'dani ibodat orqali xudoga aytdim va xudoga shukrlar bo'lsinki bundan so'ng hech qachon o'z istagim haqida gapirmadim boshqa bir misol eringiz agar boshqa joyga ko'chib borsak oilamni yaxshiroq ta'minlay olaman deb hisoblaydi biroq siz ko'chishni umuman xohlamaysiz yoki qat'iy tarzda faqat u yoqqa emas deysiz bir kuni jim qavmboshi sifatida shunday vaziyatga tushib qolgan er xotinlarga maslahat berdi yuk mashina haydovchisi bo'lgan er dars ketgan er xotinlik munosabatlarini tiklash uchun kasbini o'zgartirmoqchi bo'lgan nihoyat uning oldida kasbini o'zgartirish imkoni paydo bo'ldi biroq buning uchun ular shtatning boshqa tomoniga ko'chib borishlari kerak edi ular u yerda uy sotib olishlari va o'z oilaviy hayotlarini qaytadan qura olishlari mumkin edi lekin sharon ko'chishni xohlamasdi ayol o'z ishini yaxshi ko'rar lekin uning ayoli Sharon ko'chishni xohlamasdi ayol o'z ishini yaxshi ko'rar xizmat lavozimida u yuqori pog'onaga ko'tarilishini kutayotgan edi ammo xudo unga oilaning moliyaviy ahvolini va uning ruhiy holatini yaxshilashga urinayotgan eriga yordam berish vazifasini yuklaganini tushunib eriga to'sqinlik qilmaslikka aksincha unga yordam berishga qaror qildi ular boshqa joyga ko'chib o'tishdi bu oilani yangi uylarida qanchalar mo'l mo'lkul xudo marhamatlari kutardi yana bir misol siz har kuni oilangiz bilan muqaddas kitobni o'qishingizni eringiz xohlaydi lekin siz hamma bilan o'qishni istamaysiz yoki eringiz taklif qilayotgan narsani o'rganish sizni qiziqtirmaydi yoki siz juda vaqtli turib nonushta işte tayyorlashga va bu bilan butun oilangizga ertalab xudo kalomi atrofiga yig'ilishga imkon berishga qodir emassiz juda ko'p oilalarda ertalabki tartibni aynan xotin belgilaydi uning o'zi bu tartibni belgilagani sababli o'zi oilada ibodat soatlarining o'tkazilishi yoki o'tkazilmasligini ta'minlay oladi agar uning yuragi xizmat qilishga bag'ishlangan bo'lsa xotin eriga u yoki boshqa maqsadni amalga oshirishiga yordam beradi shunday qilib siz o'z yuragingizni xizmat qilishga ayniqsa o'z eringizga xizmat qilishga bag'ishladingizmi sizning yuragingiz javobi qanday yordamchi bo'lish bu oddiy lekin ajoyib vazifa buni amalga oshirgan har qanday ayol sahiylik bilan mukofotga sazovor bo'ladi bu vazifaning amalga oshirilishi albatta sizning eringizga va xizmat qilayotgan barcha odamlarga katta foyda keltiradi agar siz masih xizmat qilgandek xizmat qilishni o'rgansangiz o'zingiz ham sovg'asiz qolmaysiz xizmat qilish qobiliyati bu masihning yetuklik alomati bu o'zini odamlarga to'la baxsh etganlikning masihning farqli belgisidir shunday qilib siz o'zingizdagi yordam berish qobiliyatingizni qanday baholaysiz siz er xotinlik hayotida o'zingizni komanda safidagi harakatlarda fikrlarda istaklarda har qanday raqobatdan xoli o'yinchisi kabi ko'ra olasizmi eringiz sizning hayotingizda birinchi o'rinda turadimi siz unga yordam berish haqida ko'proq qayg'urasizmi bu ishga barcha kuch g'ayratingizni qarata olasizmi yuragingizni hayotingizni xudoning eringizga halaqat berish uchun emas balki yordam berishdan iborat maqsadlarni bajarishga bag'ishladingizmi turmush o'rtog'imizning shuningdek bizga xudo duch keltirgan boshqa odamlarning ravnaq topishlariga yordam berib biz o'z xizmatimiz bilan rabbiyni sharaflaymiz o'ninchi bob itoat etuvchi yurak erimga yaxshi yordamchi bo'lishga qaror qilib men muqaddas kitobni o'qiy boshladim men o'zimning xotinlik vazifam haqida borgan sayin ko'proq narsa bilib oldim va xudo ko'nglidagidek xotin bo'lish uchun o'zimda yetishmaydigan boshqa xususiyatlarni ham ko'rdim pushta rang markerim bilan qilingan belgilar miqdori men hali ko'p mehnat qilishimga to'g'ri kelishini ko'rsatadi men belgilagan navbatdagi fikr bu erimga itoat qilishimni xudoning o'zi belgilaganidir masihiylikni endi qabul qilgan barcha ayollar kabi menga itoatkorlik haqidagi fikr begona edi va men bu muammoni o'rganishim kerak edi o'rganish jarayonida men shuni bildimki muqaddas kitobda itoat qilish so'zi asosan kimdandir pastroq holatni egallash ma'nosini bildiruvchi harbiy atama sifatida ishlatiladi bu so'zda yuragimizning bo'ysunish va itoat qilish tamoyili bo'yicha boshqalarga tanlash huquqini yoki hukmronlikni nimalarningdir muhokamasini topshirib yashashga tayyorligi tasvirlanadi hali aytib o'tganimdek bu fikr menga begona edi men bu fikrni qabul qilishga shoshilmasdim lekin men bu masalani o'rganishda davom etdim shunda xudo o'z kalomi orqali mening yuragimga itoat qilish istagini xudo o'zining izdoshlari bo'lmish ayollarda ko'rishni xohlagan istakni soldi itoat etishning mohiyati birinchidan itoatkorlik bu ham erkaklarning ham ayollarning masihiycha hayot tarzidir xudo bizni bir birimizga bo'ysunishga undaydi xudo biz nikohdamizmi yoki yo'qmi yoshmizmi yoki qarimizmi bir birimizni hurmat qilishimizni bir birimizga xizmat ko'rsatishimizni va itoat qilishimizni xohlaydi biz xudbinlikdan xalos bo'lganimizda boshqaga hurmat ko'rsatib unga yon bosganimizda masih xulqini aks ettiramiz itoat qilishga yon berishga va boshqalarni hurmat qilishga tayyor yurak mana xudoning xalqining uning jamoatining yuragidir endi er xotinlik munosabatlariga kelsak oiladagi tuzum uchun xudo erga boshqarishni xotinga esa itoat qilishni amr qiladi oilada xotirjamlik hukm surishi uchun xudo quyidagicha tartibni o'rnatadi har bir erkakning boshlig'i masih xotinning boshlig'i erkak masihning boshlig'i esa xudodir xavotir olmang erning boshliqligi biz xotinlar uchun ularga oqilona maslahat bera olishga yoki biron bir qarorni muhokama qilayotgan paytda savol berishga huquqimiz yo'q degani emas erning boshliqligi hal qiluvchi ovoz uchun u javobgar ekanligini bildiradi yozuvchi elizabet eliyot o'z otasining oiladagi boshchilik vazifasi haqida shunday deb yozadi otamning oilada boshliq bo'lganligi umuman uning boshqalarga baqirishi bizning huquqlarimizni poymol qilishi va xotinidan itoat et deb talab qilishi degan emas edi bu faqat hal qiluvchi qarorni u amalga oshirishini bildirardi aslida er xudo oldida qabul qilgan qarorlari uchun xotin esa xudo oldida u bu qarorga qanday itoat qilishi uchun javobgardir er xudo oldida o'z boshliqligi uchun xotin esa o'z itoatkorligi uchun javob beradi shunday qilib endi men sizdan so'ramoqchiman siz nima uchun javob berishni afzal ko'rasiz erkakning boshqarishi ayolning esa itoat etishi kerakligi haqidagi xudo amri o'z oldiga maqsad qilib nafaqat tartib intizomni balki go'zallikni ham qo'yadi bolaligimda men muzeyda ikki boshli echkining tulumini ko'rganman bu g'ayritabiiy majruh va bema'ni holat bo'lib tuyulgandi ikki boshli oila ham xuddi shunday ko'rinishga ega bo'ladi ammo xudo mukammal rassom barkamol va go'zal nikohni chizishni rejalashtirgan hamda unga bitta boshni erni bergan ey rabbiy bu nikoh sening ijoding bo'lgani uchun senga shukronalar aytaman keling itoat etish qarori haqida gaplashaylik pushti rang marker bilan belgilangan boshqa parcha erimga itoatkorligim uchun xavotirligimni menga ko'rsatadi unda shunday deyilgan xotinlar erlaringizga xuddi xudovandga itoat qilgandek itoat qilinglar bo'ysunish bu bo xotinning tanlovidir u o'z eriga bo'ysunadimi yoki yo'qmi buni o'zi hal qiladi undan boshqa hech kim bu ishni qila olmaydi va hech kim na er na jamoat na qavmboshi na qandaydir maslahatchi uni bo'ysunishga majbur qila olmaydi men xuddi siz va menga o'xshagan bir haftada bir marta muqaddas kitobni o'rganish uchun uchrashadigan to'rt ayol haqida o'qiganimda hayron bo'ldim bu hikoya mening masihiy xotin sifatida o'sishimga yordam berdi bir kuni ular erning oilada boshliq ekanligi haqida birinchi karamiriklar o'n birinchi bob uchinchi oyatni muhokama qilishgan edi biz siz bilan hozirgina ko'rib chiqqan bu oyatda shunday deyilgan har bir erning boshlig'i masih xotinning boshlig'i er masihning boshlig'i esa xudodir ushbu so'zlar ulardan bir qarorga kelishlarini talab qilardilar o'sha kech yozuvni o'rganishni boshqarayotgan ayol bu oyatni o'qidi Bir pas kutib turdi va yana bir marta o'qidi o'sha yerda hozir bo'lgan har bir ayol o'z oilasida boshliq edi va ular buni bilishar edi kimdir sekingina so'radi havoriy pavlus bu haqda boshqa hech narsa demaganmi ular manbalarga qarashdi va havlusning boshqa aytganlarini o'qishdi oxirida boshqarib turgan ayol shunday dedi xo'sh endi nima qilasiz kimdir quyidagicha javob berdi biz bu amrlarga rioya qilishga majburmiz keyin mo'jiza yuz berdi oradan bir yil o'tar o'tmas bu to'rt ayollar hayrat va zavq bilan bir birlariga shuningdek boshqa ayollarga nima voqealar yuz berganini aytib berishdi bu ayollarning erlari to'rt talovi ham oila boshqaruvini to'la o'z qo'llariga oldilar va kutilganidan ham ortiqroq bu ayollarning har biri o'z nikohlarining yanada baxtliroq va quvonchliroq ekanligining guvohi bo'ldilar taqvodorlar ayollarning birontasi ham imkoni bor deb o'ylamagan va insonni hayratga soluvchi narsalarni ko'rib ular kunlarning birida boshqa bir ajoyib haqiqatni ham tushunishdi ularning erlari hech qachon ulardan peshqadamlikni talab qilmaganlar bu ularning ixtiyoriy hadyasi bo'lishi mumkin edi xolos siz esa aziz ayollar o'z yuragingizni eringizga bo'ysundirishga moyil qilib unga shunday hadyani berdingizmi sizning nikohingiz eru xotinlik munosabatlarida xudo fikriga rioya qilish qaroringiz tufayli solih bo'ldimi siz kimga itoat etish kerak deb o'ylayotgandirsiz havoriy pavlus efesliklarga maktubida biz kimga bo'ysunishimiz kerakligini aniq yozgan xotinlar o'z erlaringizga bo'ysuninglar biz o'zimiz hurmat qiladigan va zavqlanadigan biron boshqa kishiga emas o'z erlarimizga bo'ysunishimiz kerak va bu juda muhim kunlarning birida mening huzurimga maslahat uchun eri taqvodor bo'lmagan masihiy ayol keldi u ishidan bo'shab to'rt yil davomida muqaddas kitob kollejida o'qimoqchi ekan keyinchalik o'zini batamom masihiylik xizmatiga bag'ishlashni xohlabdi ayol menga o'z istagini bayon qilgandan so'ng men undan so'radim siyu bu to'g'rida eringizning fikri qanday u darhol javob berdi e u qarshi axir erga bo'ysunishni xitob qildim men bizga xudoning o'zi buyurgan ku xudo bu vazifani har bir xotinga berganini o'zingiz bilasiz siyu o'z xohishi haqida qavm boshiga va uni xizmatga jalb qilishga va'da bergan odamga aytib berganda ularning ikkalovi ham suyuga o'z rejalari bo'yicha ish tutishni maslahat berishdi u esa boshqalarga bo'ysunishga tayyor edi biroq muqaddas kitobda aniq aytilgan biz jamoat faollariga emas o'zimiz hurmat qilgan odamlarga hattoki o'z otamizga ham emas faqat erimizgagina bo'ysunishimiz kerak ba'zida biz mening erim masihiy emas shuning uchun men unga bo'ysunishim shart emas yoki mening erim masihiycha yashamaydi shuning uchun men unga bo'ysunishim kerak emas deb xudoning amrini buzmoqchi bo'lamiz havoriy butrus erlari masihiy bo'lmagan yoki masihiycha yashamaydigan ana shunday xotinlarga qarata shunday deb yozadi masihdan ibrat olib siz xotinlar ham o'z erlaringizga bo'ysuninglar xudo kalomiga ishonmaydigan ba'zi kishilar siz ayollarning or nomusli pokdomon xulq atvoringizni ko'rib iymon haqida biron so'z aytilmasdanoq qoyil qolsinlar boshqacha qilib aytganda bizning erimizga itoatkorligimiz u masihiymi yoki yo'qmi xudoga bo'ysunadimi yoki yo'qmi bu boshqa vazlarga qaraganda ishonchliroq va kuchliroq vazdir bu yerda biz bir istisno to'g'risida eslatib o'tishim kerak agar eringiz sizga masih ta'limotiga qarshi biron nima qilishni aytsa siz uning aytganini qilmasligingiz kerak mabodo u sizdan qonunga qarshi yoki axloq me'yorlariga to'g'ri kelmaydigan ishni qilishni so'rasa qavmboshingiz oldiga borib va u bilan maslahatlashib uning maslahatiga amal qilishingiz kerak qanday itoat etish kerak deysizmi havoriy pavlus nafaqat bizning kimga bo'ysunishimiz haqida gapiradi balki u buni qanday qilishimiz kerakligini ham izohlab beradi xotinlar o'z erlaringizga xuddi xudoga bo'ysungandek bo'ysuning men jimga bo'ysunish haqida o'ylashni to'xtatib xudoga bo'ysunish haqida fikr yurita boshlaganim zahoti bu amrga qarshiligim asta sekin zaiflasha boshladi fikran men jimni biroz chetga surib qo'ydim bu menga shundoqqina ro'paramda xudoning chehrasini ko'rishga imkon berdi to'satdan qanday bo'ysunish haqidagi savol ancha oddiylashdi mening bo'ysunishim eng avvalo jimga emas xudoga taalluqli edi muqaddas yozuvning barchaga mashhur parchasida aytilganidek qiladigan har bir ishni insonlar uchun emas rabbingiz uchun qilayotgandek chin qalbdan bajaringlar mening jim bilan birgalikda hayotimda bu amrga bo'ysunish men uchun qanchalar baxt aziz ayollar itoat etishning chegaralari ham bor ekan bizning erimizga bo'ysunishimiz chegaralari qanaqa qanday masalalarda qarorlarda va vaziyatlarda biz ularga bo'ysunishimiz kerak agar qisqacha qilib javob beradigan bo'lsak hammasida masihning ummati masihga qanday tobi bo'lsa xotinlar ham har narsada o'z erlariga shunday tobi bo'ladilar deb yozilgan muqaddas kitob injilning efesliklarga beshinchi bobida muqaddas yozuvda aniq aytilyapti har narsada shunday qilib har safar men ha ammo yoki agarda demoqchi bo'lganimda men ushbu so'zlarni eslayman har narsada bu ikki so'z ham jiddiy ham ahamiyatsiz masalalarni o'z ichiga oladi shu yerda quyidagi voqeani eslash o'rinli bo'ladi bir ming to'qqiz yuz to'qson to'rtinchi yilda kaliforniya shtatidagi juda kuchli zilziladan keyin biz jim bilan singan lampalarni almashtirish uchun magazinga bordik biz uncha qimmat bo'lmagan chiroyli stol lampasini topganimizdan juda xursand edik uyga kelib qutini ochdim shunda yuragim orqasiga tortib ketdi men xira o'ngigan bo'yoqlarini ko'rdim nafis yashil va pushtli ranglar kutubxonamizning to'q yashil ranglari orasida yo'qolib ketardi ammo jim hammasini ajoyib deb hisobladi va xarid qilgan lampamizni qayta magazinga topshirishning hojati yo'qligini aytdi indamay turishim ancha qiyin bo'lsada men bu voqeaga o'z erimga masihga tobi bo'lgani singari har narsada bo'ysunishning yana bir imkoniyati deb qaradim va hech narsa demadim albatta chiroq bu arzimagan narsa ammo bunday arzimas narsalar har narsada bo'ysunishni boshlamoqchi bo'lganlar uchun yaxshi asosdir keyinchalik siz ko'proq narsaga erishasiz ammo hozircha yo'lingizda yana bir shunday arzimas